sabrli bo'lish, toqatli bo'lish, odamlar bilan ittifoq bo'lib yashash uchun aytganimizdek sabr kerak, toqat kerak, birovni fikrini hurmat qilish kerak, birovni dunyo qarashini hurmat qilish kerak. Birov bir fikr bildirsa, darrov uni kesib tashlamaslik kerak. Keng fe'l bo'lish kerak. Birovni aytgan so'zini hamisha yaxshilikka yoyish kerak. Olimlar aytadilar kim, jamoat bo'lib yashashning eng katta tamoyillaridan tez xulosa chiqarmaslik. Odamni qalbi tor bo'lsa, ilmi sayoz bo'lsa, fe'li shu qadar bo'lsa, darrov xulosa chiqaradi. Odamlarga nisbatan yomon gumonda bo'ladi. Keyingisi, atrofimizdagi voqea va hodisalarga yaxshilik, xayr nazari bilan qarash, hamisha yaxshi gumonda bo'lish. Payg'ambar alayhissalotu vassalom atroflardagi bo'lgan voqealarga yaxshilik nazari bilan qarardilar, xayr gumon qilardilar, tag'ofil qilardilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomdan Imom al-Buxoriy rivoyat qilgan hadisda kana an-nabiyyu sallallohu alayhi va sallam yuhibbu at-tafa'ula. Payg'ambar alayhissalotu vassalom yaxshi gumonni yaxshi ko'rardilar.